Necha pul bo'ldi, aka? 13. 13. Barakasini bersin. Necha pul bo'ldi, aka, novvosi? 14. 14 million so'm. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, aziz Shukrullo o'z obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar. Bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Uchko'prik chorva bozoriga kelganmiz. Bugungi реальный sotilgan, sotilmagan narxlardan yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz avvalida, akalar, bir donadan layk so'raymiz. Layklarimiz bepul. Qo'qonboyda joylashgan Uchko'prik chorva bozoriga kelganmiz. Sotilganlaridan, sotilmaganlaridan, ichkarida buqalardan ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Sigir qancha bo'ldi, aka? 13 bo'ldi. 13. Yosh ekan hali, qaranglar. Barakasini bersin. 13 million so'm. Qo'ylari 1.20 atrofida. Aka, necha puldan bo'ldi? Sotilmadi. Necha puldan qaytdi, aka? 3,5dan. 3,5 dan. Nomer aytinglar, aka, nomer. 91lik. 91lik, aha. 144. 244. 144. Ha, 144. 12 24. 12 24. Hammasi qo'chqormi, aka? Va hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz, a? Bugun aloqa chiqib ko'rsa, ertaga sotiladi. Bo'ldi, aka. Salomat bo'linglar. Bugun aloqaga chiqishaversin deyapti, ertaga sotib yuboramiz ekan. Aka, necha pul bo'ldi novvoz? Ha, aka biladi. Necha pul bo'ldi, aka, novvoz? Necha pul? 29 oldi. 3.29. Zo'r, barakasini bersin. Yaxshi bo'libdi. Qaranglar, bo'ylari 1 metr plus. Necha pul bo'ldi sizniki, aka? Bu 36. 36. Qo'chqora? Barakasini bersin. Yaxshi bo'libdi. Aka, necha pul bo'ldi 10 16. 16. Qisirmi, bo'g'ozmi? Qisir. 16 million so'm bo'ldi. Barakasini bersin. Aka, necha pul bo'ldi? 11 6. 11 6 16 qaranglar, bo'ylari 1.10 atrofida. 1.10 plus minus. Necha pul bo'libdi, aka, novvoz? Qancha bo'libdi? 24 million so'mga baraka bo'libdi, qaranglar. Bitlari yaxshi. Necha pul bo'ldi, aka, novvoz? 27. 27. Yaxshi, barakasini bersin. Necha puldan bo'ldi, aka? Necha puldan bo'ldi? 6dan? Bolasi qo'chqor. Ikkitasi qo'chqor. Ikkitasi qo'chqor ekan, qaranglar. Qancha bo'ldi, aka? 5 million. Qo'chqorim? Sog'liq. 5 million. Qancha bo'ldi, aka, novvoz? 25. 25. Barakasini bersin. Oraga necha puldan bo'ldi? Necha puldan? 18,5 dan jupiga. Aka. Nomer bormi? 18,5 dan qaytibdi ikkalasi. Nomerlaring bormi, aka? Nomer berasizlarmi? Qiziqqanlar. Akamiz nomer belgilari kelmadi. 18,5 dan qaytdi unojlarimiz. Bo'ylari 1 metr plus, 1.10 atrofida. Sigir qancha bo'ldi, aka? 15. Bo'g'ozmi, qisirmi? Qisir. Sizga necha pul bo'ldi, aka? Mana menda. Akamiz shopir, so'rashmadi. Novvosimiz taroziga chiqyapti. O'zi 40 kilo. 409 kilo. Necha kilo ekan? 409 kilo keldi. Ben biroz beraman. Necha pul bo'ldi, aka? 20 ta qog'oz bo'ldi. 20 ta qog'oz. Barakasini bersin. Aka, necha puldan bo'ldi? 17 bo'ldi. 17 ikkovi. Barakasini bersin. Yaxshi. Bo'ylari 1 metr plus. Sizniki necha pul bo'ldi? 8,5. 8,5 munojinimiz. Yaxshi, bo'ylari 1 metr плюс минус. Yaxshi olishdi. Novvos qancha bo'ldi, novvos aka? Sotmadim. Nechi pulda? 15. 15. Nomer ayting, nomer. Nomer yo'q. Nomer yo'qmi? Sotib yuborardik aka. Beraman. Ojdon nechi pul bo'ldi? Sotilmadi. Nechi puldan qaytdi? 8'da. 8 dan. 8'ga ham bizni sotamiz. Telefoningiz bormi? Bor. Ayting nomerni. Nomerni ayting. 201 201 30 51. Kodicha kodi? 91. 91lik. Shoshilib chiqib ketishdi. 8.5 bo'lsa sotamiz deyishyapti. 8 dan qaytibdi. Bo'ylari 1 metr atrofida. 90 plus. Qo'chqor nechi pul bo'libdi aka? Qo'chqor nechi pul bo'libdi? 71. Yaxshi, barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi qor aka? Nechi pul bo'ldi? 9 million so'm. Munojinimiz. Sizga nechi pul bo'ldi aka? 57 qo'chqorimiz. Qancha bo'ldi aka novvos? Nechi pul bo'ldi aka novvoslar? Qancha bo'ldi aka novvos? Sotilmadi. Sizga nechi pul bo'ldi aka? 19, barakasini bersin. Bo'ylari 1.20 ga yaqin. 19 bo'libdi, qaranglar. Barakasini bersin. Sizga nechi pul bo'ldi aka? 18. Mesni buqalarimiz. Etlari yaxshi. Ichkarilardan ko'rsatamiz endi. Qancha bo'ldi polvon? Qancha? Nechi puldan? 13.5. 13.5 dan qaytibdi. Mana shu ikkala buqamiz savdosi ketyapti ekan. Nechi pul so'rashdi aka? Nechi pul so'rashdi? 18? 12 million. O'zini? Bunisini o'zini savdosi ketyapti ekan. 18 12 million. Sizlardanmi aka? Nechi puldan so'rayapsiz aka bular? Uchalasi ham siz ham? Mana shuni o'zi 17.5. Nomer aytasizmi aka, nomer? Yo'q, sotib yuboraman. Sotib yuborasizmi? Rahmat, salomat bo'linglar. Xo'p, navbatdagi buqalarimiz. Nechi puldan so'rayapsizlar aka bular? Aka 15 milliondan kami. Hammasini 15 milliondan kami bor. Bozor savdo qildimi aka bugun bular? Aka 14 dan nari berib so'rayapti. 14 nari bersa savdosi bo'lyapti. Bo'ylari 1.15 ga yaqin, 1.15 plus minus. 1.10 plus deyveraylik, ha. Novvoslarimiz, qaranglar. Korpuslari ham yaxshi, xudo xolasa, rasab boqiydigan. Dastavkalari bor, ha? Vodiy bo'ylab dastlab. Nomerlarni ayting. 99. 99 lik, ha? 308 60 00. 308 60 00, ha? Dastavkalar bor. Mana o'zi yoqdi desa tashlab beraverasiz Telegramdan. Mana. Qaysidan chiqaramiz? Shukurullo o'zi aka. Rahmat aka, salomat bo'linglar. Nechi pulga boribdi aka novvos? 14 birga. 14 birga sotganingiz yo'q. O'zi nechi pul so'rayapsiz? 16 kam bor. 16 kami bor. Nomer aytasiz, nomer aka? Nomer aytasizmi? Savdo qilyapti, sotildi. Savdo qilyapmi? Savdosini bersin. Rahmat aka, salomat bo'linglar. 14 birga yaxshi bo'pti novvosimiz, qaranglar. Munoji nechi pul bo'pti aka? Nechi pul? 9.5. 9.5. Munojinlardan ham ko'rsataylik. Aka nechi puldan so'rayapsiz munojinlarni? 9 dan so'rayapmiz. 9 dan. Beriling. 9dan so'rashyapti. Shvedlari ham bor ekan orasida. Nomer aytasizmi akam, nomer? 93lik, aha. 640 0557. 0557. Dastavka qilib beraveramiz. Qaranglar, bo'ylari 1 metr plus minus xunojilarimiz 9 dan so'rashyapti. Kamlari bor ekan. Necha pul bo'ldi aka? Necha puldan qaytdi? Qisirmi, bo'g'ozmi? Nomer aytasizmi? 93lik, aha. 181 21 nechi? 31. Moli zo'rda. Qancha bo'pti aka sizniki? Munoji necha pul bo'ldi, qora aka? Ikkitasi. Ikkitasi necha pul bo'ldi? 25 ya. 25,5 ikkalasi jupiga qaranglar, yaxshi bo'pti. Semiz necha pul bo'ldi aka? Necha pul bo'ldi aka? O'g'oz. Bozorimiz to'polang boshlanib ketdi. Novvos necha pul bo'libdi aka, novvos? 14,5. Shukurlar o'zi aka. Shukurlar o'zi. Bizni tilda ham lotin tilda chiqami? Chiqaveradi aka, ikkalasi ham chiqaveradi. Aka necha pul bo'ldi? 30 oldi ikkalasi. Ikkalasi 30 novvoslarimiz. Barakasini bersin. Qancha bo'ldi aka? 16,1. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.15 ga yaqin, 1.10 plus. Qaytdimi aka bular? Qaytyapti aka, sotiladi. Aha. Nomerlarni olganmiz ichkarida, aloqaga chiqaverasizlar. Mana novvoslarimiz qaytarishdi. 4tasini. Qancha bo'ldi aka uni? 14,5. Novvos ekan, 10 deb biz. Barakasini bersin. 14,5. Bo'ylari 1 metr plus. 21 800 000 ga baraka bo'libdi novvosimiz. Qaranglar, etlari yaxshi. Xo'p, Xavan chorvasiga Allohim baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'yamiz. Shunda biz kiritib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.